Hamjihatlik, jipsislashish, jamoaviy o'yin yetishmayapti ikkala jamoaga ham. Bu yaqqol ko'rinib qoldi. Zarba, gol! Metallurg uchrashuvining so'nggi daqiqalarida gol urib ketyapti. Salamat Qutuboyev raqib darvozasiga to'p kiritmoqda va bekobodlik futbol ishqibozlarini xursand qilyapti. 0 raqami yana bittaga kamayadigan ko'rinadi. Faqatgina Metallurgda emas, Qo'qon 1912 jamoasi yozilgan joyda. Qani ko'ramiz, Qutuboyev butun o'yin mobaynida ko'zga tashlanmadi. Men bejizga salomat bo'lgur, salomat Qutuboyev deganim yo'q. Qarang, bunday futbolchilar foydalanib ketishadi. Bitta xato qimmatga tushadi. Variantlarga ega zarba, yana bir zarba bo'ladimi? Bo'ldi. Uchinchisi, hammasini o'zi qaytarib, o'zi yo'llayapti va hisob ochildi oxirida. Husayn Norchayev. Qarang, 1 2 3 4-chi urinish. Bizdan xursandchiligini namoyish etyapti. Birinchi urinish. Kim qaytardi? Nasaf futbolchi. Ikkinchi urinish kim qaytardi? Nasaf. Uchinchi urinish ekan. Bundan oldin sal oldinroq iloji yo'qmi? 34 Sherzod Nasrullayev topni tepyapti. Sherigi o'tib ketib qoldi. To'p Nasaf futbolchilarida. Ikkinchi urinish, yuqoridan uzatilgan to'p va ajoyib gol. Balmazgavoy to'pni to'xtatmasdan havoning o'zidayoq darvozaga yo'llab hisobni 2-0 yetkazyapti. Toliqtirgani aniq, shu sababli ham Agentka bilan mana qanday chiroyli golni amalga oshirdi. Akmalov Mazgavoy. Yerda Alisher Salim. Hozir esa o'zi hujumlarni tashkil etishga urinib ko'ryapti. Mana bu golga e'tibor qiling. Nimalar qilib tashlayapti Nasaf futbolchilari. Kim tepganligini ko'rmay qoldimi? Marko Stanojevich. Adashmasam, yana o'sha o'zining super gollar. Mana nima bo'lganini ko'ramiz. Necha metrligini o'zingiz hisoblab oling. Men hisoblay olmadim. Qarib. Yo'q, bilmadim. Yolg'on gapirish, noto'g'ri gapirish niyatim yo'q, lekin masofa juda ham uzoq. Oldingisidan ham yaxshi gol bo'ldi. Bu nafaqat tur zarba yo'llash imkoniyat. Gol inobatga olinyapti. Hisob 4-0. Kanadada Nasaf avjiga chiqyapti deb. Sherzod Nasrullayev baribir o'z so'zini aytdi. Oxirgi bo'lib u to'pga tegdi, uning hisobiga yoziladi. Bir o'zi endi. Mana bu yerda o'yindan tashqari holat yo'q. Norchayev. Tegmasa ham bo'la. Nima gap chiqilishayotganligini endi ko'rdingiz-a? Bu yerda endi Yorabekdan ajoyib. Biroz qochiriq. Hop. Yana bir urinish Nasafda. 5-0. Akmal Mazgavoy dubl egasiga aylanyapti. Mavsumdagi eng yirik Markodan uzatma. Himoyachilar bunga e'tibor qaratmay qo'yishdi. Yo'q, Markodan emas, Sherzod Nasrullayev. Sherzoddan gol va assist. Lekin ikkita gol urgan. Yana bir imkoniyat, zarba. Ana endi bu 6-chi gol hisoblanadi. Abubakir Rizo Qurdaliyev. 8 yoki 9-chisi bu. Abubakir qaytarib to'pni darvozaga yo'llaganligi, bu safar ham Sherzod Nasrullayev ikkita assistent vazifasini o'tadi. Bitta gol kiritdi.
Hakam aynan boshqa nuqtada edi. Hozir esa Jasur Hasanov chalg'itmoqchimi? Hasanovning zarbasi to'p darvoza to'riga bor tushyapti 19-daqiqada. Jarima bormidi yoki yo'qmidi? Endi bunisi ikkinchi masala. O'sha belgilangan jarimadan holat unga yaxshiroq namoyon bo'lgandi. Ammo mana bu zarbani chindan ham qoyilmaqom tarzda amalga oshirdi Jasur Hasanov. Avvaliga chalg'ituvchi harakat, bir qadam oldinga tashladi, keyin to'xtadi, bir lahza ushlab turdida, keyin esa zarbani amalga oshirdi Jasur. Nahotki ulgurishning imkoni yo'q edi darvozabonda. Yorqinroq ko'rinsa kerak mana bu. Ha, bu penalti, 100% penalti. 100% penalti. Darvozabon yo'nalishni topib tashlanayotgandi, lekin menimcha kech edi. Norxonov zarbasi va hisob 2-0 ga yetyapti. 24-daqiqada Shohruz Norxonov. Qiyin ahvolga tushirib qo'ydi demagan bo'lardim-u, lekin Mashal har holda raqib jarima maydoniga yaqinroq harakatlanmoqda. Qo'ziyev yuqoridan uzatildi. Zarba! To'p darvoza to'rida. 37-daqiqa. Chigozi Samuel. Mana bu chiroyli hujum bo'ldi. Ajoyib kombinatsiya. Boshqa masala. Lekin chiroyli hujum edi. O'sha hujumga mana bu yerda munosib tarzda javob berildi. Yuqoridan to'p uzatilyapti. Kolakovich kechikmoqda. Bosh bilan berilgan zarba va Chigozi ajoyib zarbani amalga oshirmoqdaki ayni darvoza bu yerda qarang. Darvozabon birinchi galda yaqin burchakni yopishga harakat qiladi. Birdaniga to'p markaz. Qo'ziyev to'pni uzatdi. Va zarba bilan hisob tenglashmoqda 2-2. 2-2. Sog'diyona Mashal. Undan ko'ra 3-chi golga ko'p harakat qilganda menimcha boshqa. Pas. Va Chermel to'pni qaytaraman deb o'z darvozasiga kiritib qo'yadi. Bu yerda endi bahslashadigan hech narsa yo'q. Futbolchilardan kimdir yiqilib tushdi jarima maydoni ichida. Mana penalti bormidi? Kolakovich bilan to'qnashuv bo'lgan ekan. Bu Chigozi Kolakovich bilan to'qnashgan. Chigozi yiqilib tushdi, uning ustiga Kolakovich qulamoqda. 7-chi Muhammad Odil Qahramonov, 49-chi Ibrohim Tomiyeva. Jamoa bosh murabbiyi Shuhrat Maqsudov, hujumda Lokomotiv zarba! Gol! 1-0! Javohir Sidiqov ikkinchi taym boshida Lokomotivni hisobda oldinga olib chiqyapti. Ko'rgandimi? Yaxshiyam. Va mana bu pasga e'tibor bering. To'pni qanday qoldiryapti? Javohirning zarbasiga e'tibor qarating. Ulkan tajribasi bor Sadriddin Abdullayev. Keyin biz chempionlik uchun kurashda davom etamiz. 3 oylik mehnatlarimiz samarasi ko'rina boshladi deb aytib o'tgandi. Chekerra hozir esa qanotdan hujum yuqoridan to'p yetkazib berilyapti. Zarba 2-0. Temurxo'ja Abduxoliqov. Mukammal hujumdan keyin yakuniy nuqta qanday bo'ldi? Haqiqiy kombinatsion hujumi mevasi bo'ldi. Yangi chaqaloq dunyoga kelgan. Shunga yuqori istidod sohibi. Ha ha ha. Bu vaziyatda Temurxo'ja hammasini qarang, to'p kelyapti. Bu yerda zarbani qayerga yo'llash, to'pni qachon tepish, qanaqa vaziyatda qabul qilish hammasiga e'tibor qaratilishi kerak. Shuhrat Muhammadiyevdan assist, Abduxoliqovdan chiroyli gol. Erkinovga Shahboz unga qaytardi. Kirishib ketyapti Shahboz o'yinga, hujumga. Yuqoridan to'p oshirildi, to'ra va gol! Bunyodkor hisobni qisqartirdi. O'yinga yetirga qaytardi endi qadrli do'stlar. To'pni To'rayev yo'llay olmadi himoyachini. To'rayev to'pni yo'naltirishni o'zgartira olmaganligidan himoyachi va darvozabon chalg'idi, natijada hisobni Bunyodkor qisqartiryapti. Aytib o'tdim-ku, bu o'yinda hali hammasi tugagani yo'q. E'tibor bering. Va gol bu Odiljon Abdurahmonov hisobiga yoziladi. Bunyodkor safida Abdurahmonov Maqsumni o'zining birinchi golini uryapti. E'tibor bering, kross edi bu, to'p uzatish edi. To'rayev ulgurmadi. Fayziyev to'xtab qoldi. Elyosov shunchaki tomoshabin vazifasini o'tib, keyin tashlandi, ulgurmadi. Kutmadi u.